Moskvadagi hamyurtlarimiz diqqatiga 4 va 6 o'rindiqli avtomobillarda Qozog'istonga borib kelishni xohlovchilar bo'lsa, ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Xizmatingizda ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan haydovchilar bo'lib, ular sizni Moskvadan Qozog'istonga olib borib olib kelishi mumkin. Eslatib o'tamiz, avtomobillar barcha qulayliklarga ega. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfolam. Ukrainaning Miratvorod agentligining 8-fevral kungi axborotiga ko'ra, Rossiya Avdeyevkada Ukraina uchun kutilmagan yangi strategiya qo'lladi va bunda SpaceX kompaniyasining barcha Starlinklari Rossiyaning noma'lum turdagi yangi radioelektron quroli yordamida ishdan chiqarildi. Miratvorodga ishonilsa, Avdeyevkadagi Ukrainaning mudofaa qo'shini ayni paytda Aniksanalarda 8-fevral kuni o'lim qopqoniga tushdi va ularda chekinishdan o'zga imkon yo'q. Miratvorodni lokatsiya bilan ma'lum etishiga ko'ra, Ukraina armiyasi Severniya va Stepovena topshirmasdan oldin Rossiyaga Avdeyevkani to'liq bermasa, u holda hozirgidan da og'irroq ahvolda qoladi. Negaki Miratvorodni bildirishcha, Rossiya Avdeyevka frontiga bir yoki ikki tomondan emas, balki har tomondan yurish qilmoqda. Xavotirli tomoni shunda ki Rossiya qo'shini bir necha kundan beri faqat va faqat oldinga qadam tashlamoqda. Ukraina armiyasi nazoratidagi hudud esa kundan-kunga qisqarib bormoqda. Miratvorodni yakuniy xulosasiga ko'ra, Avdeyevka Kiyev uchun, ayniqsa komandorlik uchun eng og'ir sinov bo'ladi. Boyisa Avdeyevka Rossiyaga topshirilgandan so'ng so'zsiz hali nomlari eslatilgan Severniya va Stepovya ham Rossiya qo'l ostiga o'tadi. Endi Iroq hukumatini qo'shma shtatlarga qarshi katta maydonda boshlagan harakatiga o'tamiz. Diqqatliroq bo'ling. Banksta va Interfax agentliklarining axborotiga ko'ra, Iroq hukumati 8-fevral kuni Iroqning janubidagi Nosriyada topilgan yangi neft koni masalasida Rossiyaning Gazprom kompaniyasiga murojaat qilib, Gazpromdan o'z mutaxassislarini Iroqqa yuborishini so'ragan. Reuters agentligini aynan shu masalada bergan xabariga ko'ra esa, Iroqning janubidagi Nosriyada umumiy zaxirasi 586 million tonnadan ortiq neft koni aniqlangan va Bag'dod endi qora oltinni Moskva bilan hamkorlikda qazib olmoqchi. Bilmaganlar yoki unutganlar uchun eslatma, Qo'shma Shtatlar Iroqning neftiga ega chiqish uchun Saddam Husaynni yadro quroliga ega bo'lishga harakat qilishda ayblab Iroqqa hujum qildi va mazkur zaminni qonga botirdi. Achinarlisi shuki, Qo'shma Shtatlar Iroq neftini haliyam talashda davom etmoqda va yangi topilgan neft konlarini Iroq hukumatini Rossiya bilan hamkorlikda qazib olishi Qo'shma Shtatlarga qarshi katta maydondagi Iroqni yangi qadami sanaladi. Eslatib o'tamiz, Qizil dengizga hukmron bo'lish uchun Amerika Qo'shma Shtatlari Iroq, Suriya va Yamanga zarba berishda hozir ham davom etmoqda. Reutersga ko'ra, agar Iroqqa Rossiya neft bahonasida kirsa, Washington bilan Moskvaning navbatdagi to'qnashuvi Ukrainadan Yaqin Sharqqa ko'chishi mumkin. Har holda Reuters shunday taxmin qilmoqda. Xullas, Iroq bu safar neftini amerikaliklarga berib qo'ymoqchi emas. Endi yer sayyorasining turli nuqtalarida Qo'shma Shtatlar tomonidan amalga oshiriladigan qonxo'rliklarga faqat va faqat tomoshabin bo'lib turish uchun tashkil qilingan Birlashgan Millatlar Tashkilotining G'azo sektoridagi ocharchilik bo'yicha bergan yangi hisobotiga to'xtalamiz. Birlashgan Millatlar Tashkiloti rasmiy saytining axborotiga ko'ra, 8-fevral kungi holat bo'yicha G'azo sektoridagi ocharchilik Isroilning qonli yurishi sababli 12%ga ortgan va mazkur hududda ocharchilikdan bu olam bilan vidolashadigan kishilar soni Isroil hujum qilmasdan oldingi davrga qaraganda 4 marta ko'paygan. Birlashgan Millatlar Tashkiloti esa ushbu statistikani e'lon qilishdan boshqa narsaga yaramaydi. Sababi 8-fevral kuni The Times of Israel'ga ko'ra, Isroil bosh vaziri Binyamin Netanyahu Isroil armiyasi Tsahalga G'azo sektori bilan Misrni bog'lab turgan Rafahda harbiy operatsiya o'tkazish uchun tayyorgarlik ko'rishga buyruq berdi. Bu degani endi G'azo hududidagi aholi hududni hech qanday yo'l bilan tark eta olmaydi va Isroil ularni istagancha qirib tashlayveradi degan gapdir.
yer hukmdorligiga bir necha 10 yillardan beri da'vo qilib kelayotgan Qo'shma Shtatlar esa Isroilni shu qirg'ini uchun uni rag'batlantirish maqsadida Netanyahuga yana 20 milliard dollardan ortiq pul bermoqchi. Xo'sh, nega? Nima uchun Washington Tel-Aviv tomonda? Javobni kommentariyada sizdan kutamiz. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.